Assalomu alaykum. Men Mirkomilova Nigora, Fabirlik kompaniyasi direktoriman. 2 nafar farzandim bor, qizim va o'g'lim. Komandamda 30 dan oshiq ayol va qizlarimiz men bilan birga ishlab kelishyapti. Aytingchi, Fabirlik kompaniyasida qancha vaqtdan beri ishlayapsiz? Fabirlik kompaniyasida ishlayotganimga 3 yildan oshdi. Va shu 3 yil jarayonida qanday metodlarni qo'llagansiz? Men reklama berib ko'rganman. Undan tashqari men issiq muloqotda, demak, ayollarni va qizlarni ko'rganimda, ular bilan birga o'tbetlarda ko'rishganimda taklif qilishni yaxshi ko'raman. Chunki baribir o'zbek ayollariga mehr kerak, vaqtida poddashka kerak, kerakli paytda ular bilan birga suhbatdosh kerak. Mana shunaqa yo'nalishlarda birga o'tirib, suhbatdosh bo'lib, ular bilan qadrlikka mahsulotlarni o'rganib, bitta joyda ko'rishib, taklif qilishni yaxshi ko'raman va shu metodda ko'proq ish jarayonini qo'llayman. Demak, siz onlayndan ko'ra offlayn metodini, ya'ni issiq muloqotni birgalikda olib borish metodini ko'proq qo'llashni o'rgandingiz va qulay deb hisobladingiz. Shunaqa. Chunki begina bilan telefonda gaplashgandan ko'ra yonimda o'tirgan, atrofimdagilarni, kursdoshlarimni, masalan, sinfdoshlarimni yonimga chaqirib, ularga mahsulotlarni ko'rsatib, tanishtirib, katalogni qo'lligiga berib, ular bilan ishlash menga qulay va oson. Nigoraxon, aytingchi, tanishlarim ro'yxati tugagan degan maslahatchilarga nima degan bo'lardingiz? Birinchi bo'lib hammaga tavsiya qilamiz, shu tanish bilishlar ro'yxati tuziladi. Endi o'sha tanish bilishlarimizga hammaligiga telefon qilib, Fabirlikka a'zo bo'lib, Fabirlikda ishlayotganimizni aytib, ularni komandamizga chaqiramiz. Undan keyin bo'lsa, ular tugaganidan keyin, masalan, bitta o'rtog'im nomerini olaman, unga telefon qilaman, o'zingni 20 ta o'rtog'ingni nomerini ber deyman va ularni nomerlariga telefon qilib, Fabirlikka taklif qilishni boshlayman. Undan tashqari, ayollar va qizlar juda ham ko'p joylarga borishadi va juda ham ko'p joylarda o'zini tanish bilishini orttiradi. O'quv sentrlari, maktab, bog'chalar, hamma yerda o'zimizni tanishlarimiz bor. Ana o'sha tanishlarimizdan ham bemalol ularni tanishlari yoki ularni dugonalari, ularni yaqin insonlari nomerlarini olib, ular bilan ham bog'lanishimiz mumkin. Demak, siz tanishlaringiz tugagandan so'ng tanishlaringizni tanishlarini ro'yxati bilan birgalikda ishlar ekansiz, to'g'rimi? Shunaqa. Albatta, bu to'yga taklif qilganimizda yoki biror bir tadbir qilmoqchi bo'lganimizda tanishlarimiz ro'yxati juda ham ko'p chiqadi. Qaysinisini chaqiring keyin deb o'tiramiz, to'g'rimi? Qarindosh urug'larimiz o'zbeklarda juda ham ko'p. Sizni Fabirlikdagi yutuqlaringiz haqida gapirib bera olasizmi? Gapirib bera olaman. Даже gapirganda men bundan maza qilaman, chunki odam o'zini orzularini, maqsadlarini amalga oshirganda har doim bu narsadan zavqlanadi. Menda ham xuddi shunaqa narsa, men xohlardim har bitta qiz orzular qilishini va albatta bu orzularni maqsadga aylantirishini. Men ham xuddi shunaqa qilib orzular daftari tutganman va shu orzular daftaridagi orzularimni papochkam bittalab hammasini amalga oshirib borganman. Конечно, bu narsa uchun Allohga behisob shukr deyman. Mana 2 yil oldin o'zimni mashinamni oldim Fabirlikdan. Hammasi ishonasizlarmi, Fabirlik orqali yig'ilgan pullarga men pullarimni hech qaysini ishlatmasdan onalik bonusini, direktorstvo bonuslarini yig'ib avtomobil xarid qilganman. Nexia 3 mashinasini o'zim salondan, yangisini salonga pul to'lab salondan olib chiqqan insonman. Mana shunday ish jarayonida, shunday natijalarga erishish uchun men bilamanki, sizda ham atrofingizda negativlarni aytganlar bo'lgan, to'g'rimi? Mana shunday negativlar bilan qanday ishlash kerak? Albatta, hamma yerda negativ bo'ladi, chunki yaxshi fikrlaydigan, yaxshilikni ko'zlaydigan insonlar ham bor va hamma narsadan negativlikni qidiradigan pessimist insonlar ham bor. Shunaqa paytlarda men har doim shu yo'lni tanladimmi, shu yo'ldan boshqa yo'l yo'q demaymanda, orqaga yo'l yo'q degan narsa turadi. Barriyer har doim shu tomon orqaga qaytib keta olmayman. Tushishlar bo'lsa ham, yoki o'zgarishlar bo'lsa ham, yoki komandadan kuchli liderlar ketsa ham, men hech qachon orqaga yo'l yo'q degan shiorim bilan birga faqatgina oldinga intilishga harakat qilaman. Yana bitta savolim bor edi. Negativga qo'shimcha ravishda mana taklif qilishadi, odam yozirishadi, yangi maslahatchilarni hammaligisiga prezentatsiya o'tadi, lekin
biror bittasi ham zakaz urmaydi. Mana shunday maslahatchilarga qanday yo'nalish bergan bo'lardingiz? Ama etaman, komandamdagi qizlar ham juda ham ko'p eshitishgan bu gapimni. 8 milliard bo'lsa, hozir yer sharida aholi 8 milliard odam hammasi vrach emas, yoki hammasi advokat emas, yoki hammasi prokurorlar emas. Ko'pchilikda ham faqatgina shu qiziqishi borlar, sotuvga o'zida ishtiyoqi borlar, a'zo bo'lishadi va zakaz urib, katta natijalarga erishishadi. Agarda siz 5 ta 6 ta odam taklif qildingiz, lekin ularning hech qaysi biznes yo'nalishini tanlamasa, biznes qilish xohlamasa, siz ularni xaridor sifatida olib qolishingiz mumkin. Chunki mahsulotlarimiz juda ham sifatli, men hamma mahsulotlarimizni ishlataman va faqatgina yaxshi o'tsiflar eshitganman. Shuning uchun ularni faqatgina biznes yo'nalishiga emas, balki mahsulotni o'zi uchun ichki narxda olib yurishiga qiziqtirish mumkin. Men o'zim ham xuddi shu niyatda qo'llayman. Agarda a'zo bo'lmasangiz, o'zingiz uchun olib yuring. Baribir ko'chadan ham shampun, gel, dush, sovun olasiz. Mana mana shu mahsulotlar bizda ichki narxda keladi va undan tashqari sifati zo'r deb har birligini taklif qilaman. Va shuna qilib, agarda biznes yo'nalishini tanlashmasangiz, o'zingiz uchun zakaz urib yuradigan xaridorga aylanishadi. Biznes yo'nalishini tanlaydiganlarni ko'paytirish uchun nima qilish kerak? Biznes yo'nalishini tanlaydiganlar uchun ularni ko'paytirish uchun, конечно, birinchi o'chirda nastavnik o'z ustida ishlashi kerak. Yangi bilimli, yangi innovatsion texnologiyalar hozir kundan-kunga mana Instagram rivojlanib ketyapti, TikTokli, mana mashin narsalardan ham foydalanib, biznes yo'nalishida ishlaydiganlarni qidirish kerak. Demak, o'zini ustida yana bir marta ishlash kerak. Ha, eski metod yo'nalishlarni aralashtirib, eski metodlarni ham esdan chiqarmagan holatda o'zini ustida yangiliklar qidirib yoki obucheniyalarga borib, to'g'rimi, darsliklarni olib ishlasa, undan ham ko'proq odamlarni o'ziga jalb qila oladi va, конечно, komandasi mustahkam bo'ladi. Fabilik kompaniyasida qanday maqsadlarga erishmoqchisiz? Qanday orzularingiz bor? Voy, orzularim rosa ko'p. Kundan-kunga orzularni yozganingiz sari, yozish kerak orzularni. Yozganingiz sari yana ham orzular ko'payib borar ekan. Brilliant direktor bo'lmoqchiman, конечно. 60 million bonus olish xohlayman. Undan tashqari kompaniya poyezdkalar qo'yadi. Shu poyezdkalarda xudo xolisi qatnashib, hamma poyezdkalarni egasi bo'lib yurish xohlayman. Nigoraxon, albatta bu maqsadlaringizga erishasiz, bunga ishonamiz. Shunday ilg'or, o'ziga ishongan va juda ham go'zal liderlarimizdan birisiz. Ayamasdan ajratgan vaqtingiz uchun minnatdormiz. Ishlaringizga omad tilaymiz. Rahmat sizlarga.